feedback lup deydi uh, kazen sistemasi kerak tinimsiz shu yapon moshinalari nimaga mukammallikka erishgan chunki 'shu xatolarni ustida ishlab yana qaytib uh, ya, mustairlaab to'g'ilab Doğru. yana qaytib shu lup deydi aylana shaklida to'xtovsiz процесda nima sabab bo'ldi o'zbekistonga kelishingizga balki ota onangiz chaqirishdimi yoki o'ziz zerikdingizmi o'zizni ichki kechinmalaringiz tomonidan aytib bersangiz o'zbek uh, akalari aytardi qancha ko'p londonda yashasang botqoq botib ketasan londonga <laughs> o'n <laughs> yil yashagandan keyin butunlay botib qolib ketasan londonda degan gap yurardi man investor tarafida bo'lsam ham lekin o'zbek nima uh, o'zbekiston uchun bo'laturganligi uchun judayam bir ikki barobar qiziqib qiziqarli uh, bo'ldida ishlash o'zbekiston uchun ishlayapman ertaga shu o'zbekistonda mana shunaqa bo'lar kanda o'zbekistonga kelibdida mana shunaqa bir nimalar proyektlar deb aytganman ha borib ko'raylik o'zimizni yo'l ota ona bir ikki yil yashab ko'raylik bir ikki yil yashab ko'raylik qanaqa bo'ladi keldik ish beruvchilarga ham shunday aytganman hamma ish beruvchilar hayron qolgan borib aytganman shu bir yil yashab ko'rmoqchiman deganda ko'pchilik hayron bo'lgan edi ishga olishga ham xohlashmagan ha uzoq muddatli uzoq emas bir yil bo'lsa qaytib ketsang nima keragim bor o assalomu alaykum hammaga man murod sodiq bugungi podkastimizni ikkinchi soni bu bugungi podkastimiz mehmoni husunbek kovchildiyev studiyamizga xush kelibsiz rahmat mana bugun uh, siz ikkinchi mehmonimizsiz bu loyihada avlo uh, podkastimizni bir rejalashtirib xudo xohlasa kelajakda katta umidlar bilan boshlayapmiz avlo podkastimizni asosiy maqsadi o'sha o'zimizdan şey chiqqan yoshlarimizdan chiqqan o'zini bilimi bilan tajribasi bilan mehnati bilan bir yuqori cho'qqilarga erishgan yoshlarimizni qora ko'z qora qoshlarimizni tanishtirish xalqimizga ko'rsatish va qolgan yoshlarimizni ularga bo'lgan bir o'sha erishgan yutuqlaridan foydalangan holda kamchiliklarini bilgan holda ularni ham bir o'sha o'zini oldiga qo'ygan maqsadlarida eng yuqori bir cho'qqilarga erishishda ozgina bo'lsa ham daryodan tomchi bo'lsa ham yordamimizni berishni xohlaymiz o'sha maqsadda sizni mana studiyamizga taklif qildik o'zingizni vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun katta rahmat ho'p husunin aka o'zingiz haqingizda bir qisqacha gapirib bersangiz man mana siz bilan suhbatlashganimda judayam bir inglizchasiga aytganda impress deydiku o'zimda bir mazza qildib eshitdim sizni o'sha e, kembrijdan oldingi harakatlaringiz u yoqdagi o'qishlar musofir sifatidagi faoliyatlaringiz o'zbekistonga kelganingizdan keyingi holatlar va qilayotgan loyihalaringiz man uchun juda yam bir nafaqat man uchun biz uchun juda ham bir o'rgansa bo'ladigan havas qilsa bo'ladigan holatlar ekan shu haqida e, bir erkin bir suhbat qilsak degan umiddamiz marhamat assalomu alaykum katta rahmat uh, taklif qilganlaring uchun uh, manga -ma ham juda ham qiziq agar endi uh, yosh bo'lsamda agar biror bir nima uh, deydi -de, o'zimni kichkina bir uh, yutuqlarim bilan kimgadir uh, nima bera olsam qiziqish intilish uh, motivatsiya man uchun uh, bu juda yam nima uh, deydi -de, xursand uh, bo'lardim qisqacha uh, o'zim haqimda avval aytadigan bo'lsam ismim husniddin farg'ona shahridanman farg'onada shu o'qib keyin toshkentga universitetga kelganman toshkentda diplomatiya universitetini bitirib diplomatiyada xalqaro huquq fakultetini bitirib keyin angliyada magistratura sha kambridge universitetida dedingiz kambridge universitetida o'qiganman va ish faoliyatimni aynan angliyada boshlaganman chunki shu o'zimni niyatim xohishim ham shu edi аnглийskiy yurist bir litsenziyasini olish chunki angliskiy huquq ingliz huquqi dunyoda xalqaro mm, kommersiya tijorat sohasidagi uh, ishlatiladigan huquq hisoblanadi dunyo miqyosida shu to'qson foiz tijorat sohasida английский пrаvо ishlatilganligi uchun ingliz huquqi shu asosiy sababim bo'lgan va angliyada mehnat faoliyatimni boshlaganman huslun aka podkastimizda bitta sizdan bir iltimos bo'ladi mana shu podkastni ko'rib unga bir o'zlarini qiziq savollarini mulohazalarini bir aktiv qatnashgan muxlislarimizga uh, sizdan iltimos qilamiz o'sha o'zigiz bilgan saralab olgan holatda uh, bir mentorlik qilishmi yoki bir shogirdlikka o'xshagan yoki o'sha uh, sizlarni tashkilotinglarda sizni sohangiz bo'yicha malaka oshirish bo'yichami internship deymiz bir imkoniyat uh, qilib berishga agar bo'lsa biz bundan xursand bo'lamiz mana shu qilayotgan ishlarimiz bir mevasi amaliy shaklda ko'rinsa albatta hammamizga ha manfaatli bo'ladi degan umiddamiz shunga shunga rozimisiz albatta va bir nima esimga keldi bir misol bir o'tgan yili bir bolani nimaga olgandik intership islombek degan manimcha qarshi bo'lmaydi nima qilsam shu islombek keldi qashqadaryolik bola aka man hamma ishga tayyorman keldim man ishni yurganishim kerak And biz bunaqa ka, kamdan kamda u bola bunaqa deyishi kimdir kelib uh, rostdan ham keldi shu shunaqangi uh, bir ishga hamma ish keling buni qilay uni qilay buni qilay shunaqa yoshlar kerak ko'zi yonadigan yeah. uh, tilni yaxshi biladi nimasi yaxshi конечно hali ishni işte, uncha bilmaydi lekin u bilan ishlash bizga ham bir nima nimada de, maroqli va hammani bir nimasini nima qildi nima deydi ishonchini bir nimasini shu shu bola shunga aytmoqchi bo'lganim mana shunaqa bolalar kerak manimcha bizga ham hamemas hamma joyda bir ko'zi yongan bir ishlayman ish o'rganaman va ish tanlamaydigan endi nima deydi biz ham anaqa yomon ish bermaymiz albattaein albatta biz juda ham xursand bo'lardik rahmat mana xudo uh, xohlasa bemalol o'zinglarni mulohazanglarni kommentinglarni uh, va savollar bo'lsa mana husunn akaga qoldirishinglar mumkin va aytganimizdek o'sha mentorship deymiz mentorship deymizmi albatta yordam berishda bizga yordam beradilar hurmatli tomoshabinlar husun aka judayam kamtar insonlar to'g'risi man o'zim birinchi marta gaplashganimda buni amin bo'lganman hozir qisqagina o'sha kembrijda o'qiganman deb ketdilar husun aka to'g'risini aytsam mana hozir mani etim junjikib ketyaptida ya'ni kembrijda o'sha farg'onadan chiqqan oddiy bir oiladan chiqqan insonni o'shanaqa bir butun dunyo tan olgan yani, butun dunyoda top universitet bo'lgan yani. joyda avvalasi kirib o'qib uni tamomlashi bu oddiy narsalar emasda o'shaning uchun biznikz güz, yani kuzatib turgan yoshlarimizga sizni bosib o'tgan yo'lingiz juda ham qiziq aynan mana shu kembridjgacha borish darajangiz kirish kirish jarayonlaringiz o'qishlar bitirish shular haqida qisqagina bir aytib bersangiz mm -hmm. rahmat да kembridgga kirish bu shu ancha yillar oldin bir tayyorgarchilik boshlangan desam bo'ladi manimcha shu maktab paytidan ham qaysidir ma'noda desa bo'ladi chunki oilaviy birinchi o'rinda ota onam nima deydi qiziqtirib doim farg'ona shahrida beshta maktabda o'qiganman buni eng asosiy sababi shu yaxshi yaxshiroq yangi maktab ochilganda qiziqib shu ota onam yo'naltirgan va doim bir chet tiliga qiziqish bo'lgan unda aniq o'zim sohamni bilmasdim yoki qaysidir universitetda o'qiyman deb o'ylamaganman lekin chet tiliga qiziqib shu beshta maktabni bitirib diplomatiya universitetiga kelganman diplomatiya universitetida ke diplomati ham universiteti birinchi kursdan a, bilardim hop eng iqtidorli eng qiziqqan bolalar nimaga qiziqyapti yoki qanaqa bir imkoniyatlar bor shu diplomatia universitetga kirganimdan keyin bilardim endi hamma garvardda kambridje oksfordda niyat qiladi n xohlaydi shunaqa bir nima bolalar yig'ilgan edi diplamtiyada shu muhitda keyin yana qiziqib nima qilganman o'qib keyin shu bir xonadoshim bo'lardim mirzohid hozir bola ham amerikada umirzohid bilan judayam bir nima bo'lgan ikkalamiz kuniga kelib juda qattiq o'qirdik juda qattiq o'zimizn ustizda ishlardik va shu muhitda amerikaga birga o'tganmiz amerikaga shu o'quv dasturida yiliga o'n kishi olardi o'zbekistondan shunda juda yam hamma hayron qolgan bitta nima deydi birga yashab birga nima qiladigan xonadoshlar bir yilda o'tganmiz va amerikaga uchinchi kursdan keyin almashuv dasturi bo'yicha borib kelganimda manda ishonch paydo bo'lgan amerikada ko'rganimdan keyin demak man harakat qilsam o'sha garvard cambridge oksfordga kira olaman deb ya'ni sizni kambridjda yoki garvardda o'qishga istagigiz amerikada uyg'ongan amerikada konkretlashgan desam bo'ladi o'shanda manda nima ishonch hosil bo'lgan man harakat qilsam demak ikki yil vaqtim bor diplomatiyaga qaytib kelgandan keyin ikki yilda harakatlar to'g'ri yo'lga qo'ysam bemalol kira olaman ekan degan ishonch paydo bo'lgan Uh, maktabda yurib o'quv o'sha beshta maktab uh, almashtirdim deyapsizku o'sha paytda sizda shunaqa bir bir niyat xohishlar bo'lganmi bir dunyoni top universitetda o'qiyman degan bir oldinizga qo'ygan maqsad bo'lganmi yoki keyin uyg'ongan bu bo narsa uh, bo'lgan chetda uh, o'qiyman bir yaxshi joylarda o'qiyman uh, unda пm garvard yoki uh, kambridj uh, demagan bo'lardim chet elda o'qish chunki chet elda o'qishni o'zi bir katta yutuq hisoblardim maktabda ham aytganimdek eng iqtidorli e, doim nimaga harakat qilganman maktab sinfimdagi bolalar shu yigirma sakkizta o'ttizta o'g'il bolalar asosan edi hamma bir xil tinimsiz uxlamasdan uh, kerak bo'lsa tortishib shu kim kamroq uxlab ko'proq natijaga erishish bo'yicha nima qilardik musobaqalashardik Uh, bo'lgan manimcha o'sha asos o'sha maktabdan paydo bo'lgan deb o'ylayman bolalar hmm. tirishqoqligi bir birimizga bir yaxshi raqobat yaxshi bir, bir birimizga turtki berishimiz muhit muh muhiti o'sha paytdan boshlangan o'sha paytdan payt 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 boshlangan payt va diplomatiya universitetda davom etgan diplomatiya universitetda davom um, etib yana bir nima katta turtki o'sha to'rtinchi kursdan keyin germaniyada yozgi nimaga ge borganman kursga makmilon universitetida u yerda keyin bir uh, argentinalik bola bilan tanishganman ezekiel manavil degan juda uh -huh. judayam yaxshi bola o'zbeklarga ekan ular ham shu um, oksfordga kirdim mana shu oksfordga ketyapman degan birinchi marta shu universitetda o'qigan odam bilan yonma yon haligi nima deydi tegib haqiqatdan bu real ekan degan ishonch hosil ishonch keyin dedim qanaqa qilib kirding dedim o'zimizga o'xshagan edi yuzda amerikalik bo'lganligi uchun ochiq oydin hammasini nima qiladigan bola ekan bo, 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 kel dokumentlarni ko'rsatdi hujjatlarni tayyorlaganini qayerda ishlagan o'qitlar bilan nima qildi man ham o'zim haqimda gapirdim a san ham kirasan dedi endi manunga hali ikki yil bir yil qolgan edi shunda ham keyin yana ham bir nima bo'ldi o'zimga o'zimga shu aniq nima qilib oldim aniqlab oldim man shu bitirganimdan keyin keyinbrir oksford lca topshiraman amerikaga topshirmadim chunki man tushunib yetdim английский пravadan nima qilishim kerak amerikanskiy borsa ангgлийский pрава mana shu joyda bitta narsa esimga tushib ketdi man o'zim ham 'sha ikki ming o'ninchi yilda shahnosada o'qib yurgan paytimda chexiyaga grant chiqib qolgan yutganmiz borganmizda o'sha man man bilan ko'pchilik topshirgan ko'pchilik harakat qilgan o'tganlar bo'lgan o'ta olmaganlar bo'lganda va imkoniyati bor bo'lib turib topshirmaganlar harakat qilmaganlar ham ko'p ko'rganmanda o'sha o'sha sharshunoslikdai kursdoshlarimdan boshqada nimaga desa baribir biz o't olmasak kerak u oladimi yo'qmi mm -hmm. man bitta narsani aytmoqchiman shu mentalitetimizda bor deymizmi bu osiyocha bir qarash deymizmi boshidan qanaqadir to'siqlar qo'yib olishimizda oldimizga ayniqsa bu yoshlarda manimcha bu judayam bir to'g'irlanishi kerak bo'lgan narsa deb o'ylayman o'sha boshidan oldimizga baribir man bo'lmaydi baribir bizga to'g'ri kelmaydi baribir man unga bar bar erisha olmasam kerak degan bir fikrlar borligida uh -huh, e, uh -huh. bu mana man chet man, elda o'n yildan oshiq yashadim yevropada e, katta katta maqsadni şey qo'yishaadi uh -huh, boshila uh -huh. uh -huh. hech narsadan qo'rqmaydi masalan e, man milliarder bo'laman deb shunga qarab harakat qiladi ularni ham moliyaviy tomoni masalan bizdan qolishmaydi o'ziga yarasha o'sha kam ta'minlangan bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi lekin asosiysi bu yerda oldiga qo'ygan maqsadga jiddiy mana shunga erishaman deya olishni o'zi ham birinchi bir qadam deb hisoblaymanda ya'ni mana shu mana shu kambridje oksford garvard bo'ldi man shunga kiraman deyishni o'ziga qo'rqib qolgan joylarimiz borda o'sha ma'noda siz nima deysiz Ime, bu ko'proq ota onalarni mas'uliyatimi ko'proq bu ijtimoiy mas'uliyatmi maktablarda qilishimiz kerakmi Ma man to'g'risini aytsam mana shu podkastimizni ham asosiy maqsadlari mana shu zehniyatni uh -huh. ya'ni yoshlarimizni zehniyatida mayli u unga erishish ikkinchi masala lekin oldiga jiddiy bir qat'iyat bilan katta bir maqsadni qo'yib olishni o'zi bu birinchi masalada uh -huh. mana uh -huh. man shu mana shunga zehniyatni o'zgartirishda işte, mana shunga bir erishshda siz uh, nimalar tavsiya qilgan bo'lardingiz bunga um, birinchi o'rinda baribir oila oilaviy muhit ham endi uh, o'zim misolimda aytsam uh, ota onam doim misol uh, uh, dadamlar bir um, o'zlari uh, news yoki bbc uh, cnnni ko'rib tushunishmas edi lekin qiziqishardi nima haqida gapiryapti ekan bular endi oddiy misol shu uh, bir qanaqadir qiziqish bir husliddin bir o'rgan bir nima haqida ekan bir dunyoni tushunaylikchi nima bu dunyo va shu oilaviy muhitda yo'naltirish yaxshi o'sha aytganimdek beshta maktabni man o'zim bilmasdim o'qishdi işte. shu so, ota ona qiziqib mana yangi yang maktab ochhilib bir ko'raylikchi manga man ham qiziq bo'lgan doim yangi joyga yangi yang nimaga intilish demak birinchi ota onadan boshlanadi demoqchisiz manimcha ota ona oilaviy muhit shu bolaga bir qiziqish bir muhit yaratishda muhim juda yam muhim deb hisobi albatta endi husun aka mana shu kambridjga kirishingizni qisqagina etaplari masalan hozir bizda bizni ko'rib turgan teletomoshabinlarda savol bo'lishi mumkin ho'p man ham shu joyda o'qishim uchun birinchi o'rinda nima qilishim kerak ikkinchi o'rinda nima qilaman deb bir qanaqadir qadamlarni aytib bera olasizmi manimcha tayyorgarlik juda judayam kerak shu man aytganimdek uchinchi kursdan keyin borib o'qib kelgandan keyin ikki yil o'zimga bir plan qilib olganmanda angliyskiyda bir nima bor start with the end in mind deydi oxirgi maqsadni ko'ribyi orqaga qarab shuni bir qadamlashtirib hozirdan boshlab shu nimani maqsadni ko'zlab shunaqa nima bo'lgan bo'lganman shu ikki yildan keyin hop shu paytda topshiraman ekan shu paytda hujjatlar ketar ekan shu paytda orqaga qarab kelganman o'zimga nima chiqqan yo'l xaritasi qilib olgansiz yo'l xaritasi hamma nimani o'zim belgilab yozib chiqqanman shunga tayyorgarliksiz bo'lmaydi endi qanaqa tayyorgarlik kerak kambridjga birinchi o'rinda mutaxassis bo'lish kerak o'zini sohasini endi hozirgi studentlar <laughs> mutaxassislik <laughs> tanlab <laughs> olish kerak tanlab olish kerak mutaxassislik tanlab olish kerak buning uchun endi nima deydi universitetgacha bo'lgan bosqich deb universitetga kirgandan keyin ham baribir bu qoladi misol o'zim ham huquqqa kirib qaysi huquq sohasida ketishimni universitet jarayonida o'qish jarayonida aniqlab olganman har xil nimada work experience ya'ni amaliyot olishlari kerak hamma amaliyotga borib o'rganib qanaqa bu o'zi uchun yaxshi qiziq sohani tanlab olishlari kerak qiziq bo'lishi kerak shu o'zini chunki bu ish juda ham muhim inson hayotida baribir oilaviy oila ish nimasi o'ziga qiziqadigan shu sohada o'zini ko'radigan bir nima uh, deydi qiyinchiliklar duch kelganda ham shu unga qiziq tuyuladi Taş, tashlab ketmaydigan tashlab ketmaydi ya'ni yurakdan o'sha ich iç ichidan bir o'zini o'sha qiziqqan sohasini tanlab olishi juda ham muhim deb o'ylayman shunchaki bir masalan huquq sohasi bor ekan o'n beshta odam olar ekan o'nta kontrakt beshta byudjet emasda u qanaqa olishidan qat'iy nazar mani ertaga nima deydi o'sha xalq tilida aytganda nonim shundan bo'ladi man mana shu sohada bir non topaman shu sohani vakili bo'laman shu sohaga xalqaro miqyosda bir o'zimdan bir uh, input deymiz ingliz tiliga shu narsani kiritaman degan bir maqsad qo'yib olish kerak demoqchisiz да o'ziga shuni maqsad qilib va shuni bilish uh, uchun deyman uh, amaliyotga o'zi uh, nima qilib ko'rish kerak birinchi o'rinda har xil sohada har xil joylarda amaliyot qilib o'rganib kembridge uchun juda ham muhim chunki o'tish uh, jarayonida cembridjega bir ko'rsatib berish kerak shu sohada siz uh, qiziqishingiz shunaqa darajada chuqur o'rgangansizki haqiqatda sizni uh, magistratura darajasida endi aytyapman uh, bu sohadagi mutaxassis deb tushunishlari uchun bu sohada siz kelgandan keyin kembridjdagi mutaxassislar bilan birga uh, bir nima olib borib uh, nima deydi birga ilm uh, almashib ilm va tajriba almashib maqola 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 yozish mumkin yoki bir qanaqadir yana, yana ham kuchli bir nimaga olib kelishi mumkin endi siz endi magistraturada o'qigansiz hozir bu tavsiyalaringiz ko'proq magistraturaga kiradiganlar uchun da bakalavrlarga kiradiganlar uchun mehnat tajribasi unchalik talab qilinmasa kerak bakalavrga talab qilinmaydi lekin shu angliyada yashab ko'rdim hozir universitetga kiradigan bolalar ham angliyada uch yil o'qiladi bakalavrda bu uch yil ichida qisqa muddat universitetga kirguncha endi kambridje universitetiga kirish uchun Uh, bolalarda maktab paytidan endi ish tajribasi bo'lmasa ham lekin uh, tashabbuskorlik talab etiladi shu so, maktab paytidan ular tashabbus ko'rsatib bir bolalar bilan bir qanaqadir uh, <coughs> bir natijaga erishgan bo'lishlari kerak bir ekstra karrikular deydi uh, bu baribir ham bir uh, uh, ish tajribasi bo'lmasligi mumkin lekin universitetga uh, turgan paytdan uh, ular uh, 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 bir natija kutadi o'zini o'rtoqlari doirasida yoki o'zi yashayotgan muhit doirasida o'sha boshqaruvchanlik keyin bir kommunikatsiya deymiz a shu tomonlaran yoki qanaqadir bir ijtimoiy loyihalarda o'zini ko'rsatgan bir loyihalar bo'lishi kerak demoqchisiz shunaqa loyihalar bo'lishi kerak va endi bizda endi endi rivojlanyapti volontyorlik masalasida juda judaham muhim juda ham muhim volontyorlik qilib bir tashabbus ko'rsatib odamlarni ichida yurib o'zini qiziqqan sohasi yoki shunchaki bir jamiyatga bir yordami tegish nuqtai nazaridan buni faqatgina bir nima uchun emas галочка uchun emas balki odam haqiqatdan qiziqib shuni qilsa va shuni ko'rsatib bersa bu kambridjga judaham muhim chunki kambridj ertangi kun liderlarni tayyorlaydi ertangi kun mutaxassislarni tayyorlaydigan joy bular xuddi shuni ko'rish kerak studentlarda bu shunga debocha bor shunga asos bor shuni isbotlab ko'rsatib bera olish kerak yana bitta og'riqli joyimizni aytdingiz masalan bizn yoshlarimizda ko'proq pul bersa ishlayman oylik bersa nima <laughs> qilaman degan uh, bir uh, materialistik dunyoqarash ham shakllanib qolgan bo'lishi mumkin mana hozir siz aytayotgandek shu valyantyorlik aslida tajribasi yo'q odam uchun endi kollejni bitirgan yoki maktabni bitirgan odam uchun qayerdadur shunchaki tajriba orttirish manimcha oylik olish qanchadir bir moliyaviy manfaat olishdan ko'ra muhimroq deb o'ylaymanda uh -huh. o'sha ma'noda siz aytayotgandek o'sha uh, hozir mana qishloq joylarida shahar joylarida valyantyorlik imkoniyatlarimiz juda yam katta aslidada o'zini <laughs> bilgan yoshlarimiz masalan shifoxonalarda bo'lsin yoki qanaqadir bir administrativ tashkilotlarda bo'lsin hokimiyatlarda bo'lsin o'zini ko'rsatib liderlik qobiliyatlari yoshlar agentligi markazlari bor masalanda bir, bu ham juda judayam bir e'tibor beriladigan narsa demak bu narsani mevasi kelajagi albatta bular <laughs> ko'radi yoshlarga manimcha bir endi amerikada ko'rganman juda yam bir rivojlangan har bitta shu maktabdan paytidan volontyorlik u uh, juda yam rivojlanib ketgan soha uh, juda har xil ko'rinishi bor o'zbekistonda balki yoshlarni yaş, o'zi ham tushunmas qayerda man volontyorlik qilsam bo'ladi buni ham bir nima qilish kerak deb o'ylayman targ'ib qilib hamma idora tashkilotlar yoshlarni bir jalb qilib qaysidir yo'nalishda o'sha ularga mos ish yoki yoki yoshlarni o'zi bir hozir tashabbus ko'rsatib qayerda shu bizni bir nima deydi yoshlar darajasida mani darajamda bir jamiyatga foydam tegishi mumkin hozirda bu narsa biz buni ichida yuribmiz yoshlar agentligi tomonidan ancha bir jiddiy qadamlar tashlangan qilinyapti o'sha mexanizmini yaratilib tizimli ravishda respublika miqyosida qilishyapti bu juda ham quvonarli holat husunin <sunday> aka uh, mana kambridjga e kirdingiz o'qish mana diplomatiyada o'qidingiz albatta endi bu yerda kambridj bilan diplomatiyani solishtirish kerak emas lekin o'sha uh, bilim nuqtai nazaridan ko'proq tajribaga yo'naltirish nuqtai nazaridan kambridjda o'sha vou deydigan uh, wow joylaringiz is. eslab qolgan nimalaringiz is bormi masalan hozirgi bizdagi o'zbekistondagi ba'zi bir universitetlar balki o'rnak olish kerak bo'lgan joylar bormi o'rna qolish kerak joylari ko'p to'g'risini aytish kerak kembrij juda yam bir intensiv joy joyrg borgandan keyin yonadi kembrijda hayot kembrij o'zi kichkina shahar katta emas juda judayam bir kichkina shahar universitet hisoblanadi lekin borganingizdan bir shahar yonadi nima ma'noda ko'chma ma'noda nimaga birinchidan o'qish juda ham qiziq haqiqatda juda yam chuqur o'rganasiz juda yam tushunas amaliy nimasi bor tarafi bor studentlar bir biri bilan bir haligi seminarlarda qatnashib bunaqa kuchli bir diskussiyalarda bo'lish bu bitta ilmiy nima taraf akademik tarafi bundan tashqari o'sha juda ektrajudayam ko'p kembridjda hamma student qatnashishi kerak bu rag'batlantiriladi studentlarni o'zi ham buni tushunadi misol <mas Ayat> uchun shu sportga qatnashish bu hamma studentlarda kutiladi sportga qatnashib bir nimalarda ishtirok etish bu student sportdan tashqari bir nimalar bor klublar misol kambridge debat club deydi bu eng mashhur <sharp> uh, <sharp> studentlarni o'zi tashkil qilgan klub o'zi tashkil tashkilz erkin suhbatlar hamma o'zini erken... fikrini bildirib masalan qaysidir bir erkin mavzuda hamma o'zini pozitsiyasini bildiradigan suhbatlar demoqchisiz suhbatlar debatlar uyushtiriladi debatlarda juda bir shakllanadida o'zini nimasi nima deydi analitik nama de. qobiliyati o'zini fikrini bildirish endi u bitta misol bunaqa klublardan juda ko'p har xil sohalarda mingdan ortiq klublar bor kembridjda bundan tashqari kembridjga juda ko'p londondan ish beruvchi ishga oluvchilar keladi har hafta ular bilan har xil tadbirlar tashkil qiladi ushen abed bir nimalarga taklif qiladi va odamlar bilan tanishish siz u yerda shu kembridjni eng kuchli tarafi kollej sistemasi holatda tashkil etilgan boshqa kollejlarga borib boshqa bolalar bilan tanishasiz va siz nima deydi networking inglizchasini networking ya'ni tanish orttirasiz sizni haqigizda bilishadi siz, siz bilasiz kembrigda juda ko'p tanish uh, orttirish imkoniyati bor va shu rag'batlantiriladi shunchalik bir man o'zim ham chet elda o'qiganim uchun o'sha sizni nima aytganlaringizni tasdiqlayman o'zi sharoit shunaqa qilib beriladiki siz ko'proq tanish orttirsangiz ko'proq ham talabalar bilan ham professorlar bilan ham o'sha biznes nuqtai nazaridan tanishlar orttirishga harakat qilasiz hozir hmm. manda bitta savol tug'ildi tinglovchilarimizda ham bu savol tug'ilgan bo'lsa kerak e, albatta o'sha e, bunchalik darajada o'ylash uchun iqtisodiy tomondan nima deydi odam xotirjam bo'lishi kerak demak sizda hozir kembrijda qanaqa bo'lgan skolarhi yutib olganmisiz yoki ota onangiz bu yoqdan qo'llab quvvatlashganmi shu tomonlaridan aytib bersangiz endi man ochiq uh, aytaman man, man magistratura topshirib turganimda faqatgina uh, shkolarshipga umid qilganman chunki uh, boshidan shunga harakat qilgana boshidan shunga uh, agar skolarshi bo'lmasa o'qish ham bo'lmaydi bo'lmasligi aniq edi uh, shu universitetni bitirgandan keyin ikkita skolarshik butganman birinchisi germaniyaga ge dada ikkinchisi shu kembridjga kembridje uh, o'zi moli, moliyalashtirgan moli, bo'lgan buni Uh, shell anaqa uh, anaqanf kompaniyasi bor shell bilan birga chivning britaniya hukumatini hozir birgalikda birgalikdagi nimasi uh, skholarshipi bo'lgan uh, bu ham endi alohida protsedura bunga ham uh, alohida topshiriladi alohida topshirilib alohida yutiladi alohida yutiladi buni ham o'ziga yarasha uh, bir anaqasi bor talablari u uh, ham intervyu mm -hmm. unda ham o'sha application form deymiz uh, hujjat to'ldirib o'zizni bir ko'rsatishingiz kerak isbotlab berishingiz kerak nimaga siz shu grantga loyiqsiz boshqalarga qaraganda bu faqatgina o'sha yo' q man o'zim qoplaolmayman emas balki siz o'zingizni nimangizni ko'rsatishingiz kerakda yutuqlaringiz qanaqa nimaga nimaga siz shu o'qish orqali qanaqa bir nimaga erishishingiz mumkin mana shu joyda hurmatli tomoshabinlar agar sizda bir savollar bo'lsa qanaqadir bir kommentlar mulohazalar aynan keyinbga kirish bo'yicha uni moliyalashtirish bo'yicha stipendiyalar yutish bo'yicha savollar bo'lsa bemalol mana shu uh, video ostida o'zinglarni kommentariyalarni qoldirishinglar mumkin biz uh, imkon qadar mana husun aka bilan va boshqa kembrijda o'qigan o'zimizni uh, vakillar bilan qanaqadir bir bog'lanib yoki boshqacha bir vebinar shaklidami qanaqadir bir treninglar shaklidami kelajakda bir rejalashtirishimizga yordam beradi bemalol o'ziglarni uh, komentariy qoldirishinglar mumkin husun aka uh, mana hozir rahmat o'sha oldizga katta maqsadni qo'yib unga yetishish yo'llarini qo'yaman dedingiz shundan kelib chiqadigan bir e, savol tug'ildida insonni energiyasini boshqaradigan narsa o'sha ruhiyatida baribir ruhiyat mustahkam bo'lsa u ko'p narsaga nima qila oladi lekin sizda aynan mana o'sha maqsadni qo'yishda u maqsad nima o'zi bir aytaylik bir tog'mi u yoki kichikroq adirmi ha o'sha qo'yishda qanaqadir bir kategoriyalar bormi qaysi maqsad qanaqa maqsad uzoq muddatli qisqa muddatli ma'nosida va ikkinchi savol bo'ladi aytaylik ay shu maqsad qo'ydingiz yo'lda ketyapsiz zo'r zo'r qayerdar qoqildingiz devor chiqib qoldi yoki benzininiz tugab qoldi mm. masalanda o'sha ma'noda sizda qanaqa bir ruhiy yoki ichki bir o'zingizga tayyorgarlik ko'rish yoki qayta tiklash ma'nosida qanaqa his qilasiz shunaqa paytlarda rahmat juda ham qiziqarli savol bu masalada juda ko'p man o'zimni nima deydi o'rganganman buni nimasiga ichiga kirib misol maqsad qo'yishga keladigan bo'lsak har yili harakat qilaman yilni oxiri yoki yilni bir ma'lum bir paytida o'zimni maqsadlarimni qayta bir nima qilish aniqlab olish qayta bir personal mission statement deydi deyman o'zimni bir o'zim endi qanaqa qilaman man o'zimni professional sohada oilaviy o'zimni qiziqishim har xil har xil sohalarda o'zimni hozirgi etapim va nimaga erishmoqchiligimni alohida ma, alohida yozib chiqaman har yili sarhisob qilasiz har yili harakat qilaman lekin o'ylaymanki bu odamni hammani o'ziga bog'liq misol har hafta ham harakat qilaman sarhisob hisob qilishga maqsadim nima edi nimaga erishdim nimaga erishdim shu kichkina bir hafta miqyosida endi man shuni angliyada boshlaganman boshlanishida haftalik обязательно har kuni metroda ketishda uyda metroda yozib ketardim bugun shuni yaxshi qildim buni yaxshi qilmadim buni yaxshi qildim buni yaxshi qilmadim deb har kuni yozardim chunki unda endi endi qilishni boshlagan edim yo'lga tushib olish uchun juda yam foydali bo'lgan o'sha eslayman angliyada mani nimam bor <laughs> edi supervayzerim ishda shotland nima shu supervazorim <laughs> juda yam o'zgarishni sezgan chunki anglichanlar <laughs> o'zi birinchi aytgan shu jurnal yozgan jurnal entri deydi shundan kelib chiqib man keyin yillik nimalarni yozishni boshladim keyin osha yillik ham uncha ehtiyoj <laughs> endi bu haligi nima qilmaslik kerakda yozish uchun bo'lmaslik kerak faqat agar bu o'ziz shuni qo'ya olsangiz shuni tushunib yetsangiz yozish shart emas yoki bir yil kamroq bo'lishi mumkin uch yil yoki besh yil manda hozir uch yil besh yillik ko'proq qiziqtirad oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz oldimga qo'ygan maqsad shu uch yil besh yilda shu manimcha man uchun to'g'ri ishlay turgan nima deb muddat deb o'ylayman va shunda har xil sohada o'zimni rollarimni belgilab olaman vale yurist sifatida yoki o'sha startup loyiham oilaviy va boshqa masalalarda o'zimni hayotimdagi har bitta soha yoki rolim bo'yicha ho'p qo'ydingiz ishlayapti zo'r o'rtada nimadir bo'ldi oldingizdan bir katta to'siq chiqib qoldi yoki bir nima deydi bir imkoniyat sezmayapsiz ko'rmayapsiz qanaqa shunaqa paytlarda yo'l tutasiz bu aytganimdek bu bunaqa bo'ladi bo'lishi shart bu siz bir narsaga erishib bo'lmaydi mana shu bir nima esimga tushdi unda angliyada nima yashardim o'sha o'shu manual firmasida ishlardim bundan keyingi etap u yerda ham endi karyerni bir rost deydi bundan keyingi etab osha trening kontrakt deydi английский yurist litsenziyasini olish uchun bir kontrakt yutishingiz kerak endi yutish miqyosida bu qiyin angliyada ham judayam shu iqtisodiy inqirozdan chiqqan paytlar ikki ming o'ninchi yil judayam bir qiyinchilik ko'pchilik ishsiz yurgan paytlarda endi man o'zbekistondan borib xuddi shuni man ham anaqa bozorga kirishingiz kerak bozorga kirishim kerak hali endi endi odamlar ishni topib endi ishga qaytib turgan paytlar Uh, shunda ki ishlardim keyin hech bir trening o'sha trening kontrakt olish juda ham qiyin ololmayapman qarasam o'ylayapman demak keyingi etap кор o'zbekistonga qaytish qaytish topolmagandan boshqa yo'l yo'q boshqa <laughs> yo'l yo'q o'zbekistonga kelganman bu yerda bir oy bir, bir yarim oyga olganman uh, shu nimadaman bir yarim oy chunki o'sha ish o'rtasida shunaqa muddat bor edi и qaytib ketish so juda yam qiyin bo'ldi nima maqsadda nima kim mani kutyapti u yerda borganim bilan bir keyingi etap yo'q ozgina o'sha yerda uzilish bo'lib qoldi to'xtab qol uzilish bo'lib qoldi ya'ni u yerda yurist yordamchisiman hali nima litsenziya olish nimasiga yo'nalishiga yutganim yo'q ya'ni shu yo'nalishda yutish kerak buham intervyu bir, bir nimalardan o'tiladi qiyinchilik judayam qiyin bo'lgan ketish o'zimni bir aytish o'sha yerda uh, man o'yladim endi birinchi marta bir katta bir nimaga duch keldim shu paytgacha hamma nimalarga oson emasku endi yet dalni bo'lib kelayotgan idealni o'zim xohlagandek qurib kelib juda judayam qiyin bo'lgan motivatsiya qilish qanaqa qilib shu aeroportdan ketganimni eslayman toshkentdan nimaga ketyapman o'zi halgi nima yo'q endi ketishdan oldin shu farg'onada oxirgi bir haftani aytib beraman oxirgi bir haftada uydagilar baribir oilaviy muhit juda ham muhim o'sha aytganimdek ota ona bir ma'naviy поддержка kuchli bergan uydagilar ishonamiz harakat qil bu nima bas sanga ishonamiz shuncha yutuqlarga erishding и shu bir nima deydi ruh bering ruh o'tirdim oxirgi bir hafta hamma narsani esdan chiqarib yana o'sha o'zimni nimalarimni esladim qanaqa qilib yutuqqa erishganim qanaqa qilib harakat qilib manda o'xshagani omad kelgani demak siz Uh, bir qanaqadir bir ruhiy ma'noda ozgina tushkunlikka tushgan paytingiz bo'lgan mana shu ota onangizni sanga ishonamiz deyishgani katta dalda bo'lgan demoqchisiz dalda bo'lgan shunga sizga yaqin do'stlaringiz ota onangiz uh, bo'lishi kerak odam и o'ziga ham vaqt kerak baribir bu haligi o'z o'zidan bu aytganimdek bo'ladigan holat shu holatga tushganda qo'lni nima qilmaslik kerak tushirmaslik kerak Işte işte bu ham so, bir yutuqqa erishishni bir qismi odam sabrli bo'lishni o'rganishi kerak yutuqdan to'g'ri o'rganish kerak fiedbak olish kerak bu misol angliyada ishlab ko'rdim judayam muhim fidbakdan to'g'ri xulosa olish yaponlarni bir nimasi bor fidbak lup deydi kazen sistemasi eshitgan işte bo'lsangiz kerak ular tinimsiz shu yapon moshinalari nimaga mukammallikka erishgan chunki shu xatolarni ustida ishlab yana qaytib ya, mustahkamlab to'g'ilab yana qaytib shu lup deydi aylana shaklida bu to'xtovsiz protsesda xuddi shunaqa men ham o'zim kamchiliklarimni analiz qilib topshirib keyin angliyaga ketganman aeroportda aytganimda qiyin bo'ldi angliyaga bordim shu ikki oy uch oy o'tmasdan maqsadimga erishdim o'shanda trening kontrakt yutdim man bilan ishlay turgan bolalar hayron qoldi anglichanlar chunki birinchi yidim yutgan bu bir haftani ichida yutdi man uni lekin kerak bo'lsa bir yil harakat qilganman bir haftani ichida shu tez tez pроtseдdan o'tdiz shunga erishdim bu degani juda yam bir kuchli nima kerak baribir sabr kerak ga harakat qilish kerak albatta lekin ruhan tushmaslik kerak insonni imkoniyatlari cheklanmaganda aslida imkoniyatlar shunchalik cheklanmaganki lekin bu hamma imkoniyatlari o'sha quvvati baribir ruhiyatdan kelib chiqar kanda o'sha ma'noda qarang yaqinlaringizni shunaqa og'ir paytlarda daldasi qanchalik yordam bergan mana shu amerikada germaniyada umuman diplomatiyada man toshkentda o'qigan paytlaringiz kembrijda o'qigan paytlaringizda bir nima deydi butun hayotingizga tataydigan esda qolarli voqealar bo'lganmi albatta kembridj musofir yurtda yurganingizda bir nimalar bir yutuqlar kichkina yutuqqa erishishingiz ham ancha bir nima esda qolarli bir juda yam bir boshqacha bo'ladi bir ikki barobar nimada birinchi o'rinda shu kembridjga kirib u yerda bir nima deydi o'qib va shuni bir ota ona xursand bo'lishgan bular uchun juda yam ota ona uchun juda ham katta yutuq o'zim uchun ham shu kembrijga borib shu birinchi o'rinda shunaqa voqea bo'lgan bir ikki oy o'tgandan keyin o'zimga kurs ishi deydi kurs tanlash masalasida shunda man kembrijda bir professorni uchratganman jayms krowford degan judayam bir taniqli xalqaro huquq sohasida bir eng oldi eng uh, kuchli professordan hisoblanadi shu odamni kambridjeda da, uh, dars berishini bilib juda judayam xursand bo'lib ketganman chunki man diplomatiyada o'zimni kurs ishimni shu jeyms krowfurdni kitoblarini bir elektron variantini originali yo'q edi bir internetdan topib skan qaysidir bir qismini ishlatib bu odam shunaqa yozar ekan qiziq juda judayam bir ichiga kirib uh, yozar ekan shu odamni kitobini ishlatib kurs ish yozgan edim diplomatiyada bu hayolimga kelmagandi nimaga kambridgga borib shu odamni uchrataman deb jaymes krowford o'sha yerda dars berar ekan oldiga kirib tushuntirganman man o'zbekistondanman shunaqa juda ham qiziq bir suhbat bizda bo'lgan u ham o'zbekiston haqida bilar ekan o'zbekiston baribir uning uchun ular ekzotik davlat deydi o'zbekistondan kam baribir nima jayms krowfurd bir qiziqish bildirgan yani. давай san bilan bir davom ettiramiz shuni kuz ishi e, manga bu judayam bir nima bo'lgan edi nima deydi o'zim kutmagan edim shu jeyms crowfurd bilan nima yozaman deb uh, bu odam hozirda uh, international court of justice deydi xalqaro sudda sudyalardan bittasi shu uh, uh, odam bilan juda ham qiziq bo'lgan ishlash kerak bo'lsa shu ertalabgacha o'tirib to'rt beshgacha kuniga o'tirardim bir bir oy juda yam intensiv payt bo'ladi oxirida kurs ishni topshirishda bir qiziq shunaqangi qiziq nima bo'lganligidan intellektual challenging ya'ni aqlan juda ham qiziq buni tagiga yetish savol so'radi nimaga bunaqa xulosaga kelyapsan k bu analizni qildingmi bunisini qilmadingmi bu kitobni o'qidingmi bu kitobni o'qimadingmi mana bu kitobchi bu kitobchi sizni sinab ko'rarekana да sinab ko'radi bu odam endi juda uh, yam katta tajribali shunga juda ham qiynalganman lekin oxirida shu eslayman shu har kuni tong orttirardim uh, bu diplom yozh oxirgi paytlari uh, lekin o'zini nimasini bergan deb o'ylayman uh, qiynalib nimaga shuni tanladim deb nimalar bo'lgan ko'p lekin topshirib shu um, besh baho olganman Uh, bundan ham keyinchalik uh, londonga borganimda tushunib yetganman buni nimasini ko'pchilik so'rardi sani orqangga kim sanga rekomendatsiya beriladi deganda shu professor krofurd desam hamma taniydi hamma tanirdi hamma wow. biladi hamma bilardi уже aytishardi e, san intervyugao kelaver unda deb uh, oh, bu endi kembridjdagi bir qiziq uh, nimalardan bunaqa bu voqealar ko'p bo'lgan kembridjda shunisi bilan ham kembridj uh, yaxshi joy deb o'ylayman uh, juda ko'p sizga har tomondan qiziq yil hozir aloqa qilib turasizmi bu professor <laughs> bilan jeyms krowfurd bilan endi bu domlani emailiga bir email orqali <laughs> nima qilib turamiz bir <laughs> bir <laughs> bo'lganda bayramda tabriklab yozib endi hozir international court of justicega nima aytganimdek o'tib ketgan kambridjda dars bermayapti shunga angliyada keyin ko'risha olmaganman angliyada shu nima paytida o'sha gollandiyaga ko'chib o'tgan domla sun aka mana kambridjeda o'qidingiz undan keyin necha yil yashadingiz angliyada angliyada yetti yilga yaqin yashadim yetti yil yashadingiz oilangiz bilan nima qilib и qisqagina o'sha ishlagan tashkilotlaringizni aytib bering angliyada birinchi shu юридический firmalarda ishlaganman birinchi bo'lib американский firmada ishlashni boshlaganman queni manel degan bu butun dunyo bo'yicha biznes судебный uh, uh, ishlar yoki uh, arbitraj ishlari uh, bo'yicha eng uh, oldi eng kuchli firma hisoblanadi shularni london ofisida ish işte boshlaganman queni manuel keyin britansкiy firmaga uh, o'tganman britanskiй юрид firma sj sb deydi uh, bu yerda ham uh, shu yevropa huquqi uh, управлениyяsida ishlaganman işte uh, bu o'sha top bir yigirmatalikka kiradigan firma judayam bir kuchli firmalardan bittasi va shundan um, keyin bern laten paytner degan kompaniyaga ka, uh, firmaga o'tganman bu yerda eng ko'p faoliyatimni yuritganman va shu yerda beren laten paysenerda английский yurist litsenziyasini olganman ha bu ham o'sha uh, silver circle deydi kuchli yigirmatalikdagi firma bularda london va moskva ofislarida işte um, ishlaganman shu asosan uchta firma hozir ha mana siz aytayotgan tashkilotlarda ishlash mayli u yoqda tursin stajyor bo'lishi o'zi yoki internship qilishi o'zi ko'pchilik yuristlar uchun sharaf hisoblanadida siz mana kambridjda o'qidingiz u yoqda katta katta tashkilotlarda xalqaro tashkilotlarda ishladingiz va mana siz bilan toshkentda gaplashib turibmiz nima sabab bo'ldi o'zbekistonga kelishingizga balki ota onangiz chaqirishdimi yoki o'ziz zerikdingizmi nima deydi bir o'zinizni ichki kechinmalaringiz tomonidan aytib bersangiz qaytib kelishingizga sabablar nimada bo'ldi endi avvalo angliyaga ketishdan oldin shu o'ylaganman o'zim nima maqsadda chet elga bormoqchiman chet elga qiziqish zo'r chet elda yashash zo'r borasiz bungacha aytganimdek amerikada bir yil yashab kelganman o'qib juda yoqqan manga I mean, именно shu men atrofimdagi bolalar shuni no xohlab intilib uh, chet elga chiqib yashayiz qiziq bir yilda kelasiz o'zbekistonga uh, endi amerikadan keyin qaytib kelganman uh, angliyaga borganimdan keyin ko'rdim bir yil o'tdi ikki yil o'tdi qiziq maza haligi uh, nima deydi rivojlangan davlat ko'p narsa o'rganyapman ishlab uh, ancha tajriba orttiryapman yo <laughs> lekin shu ketishimdan oldin ham bilardim man shu uzoq muddat angliyada yashab yoki <laughs> nimada chet elda yashab qolmoqchimani yoki <laughs> o'zbekistonga qaytib shu yerda yashamoqchiman shunday yana o'ylayman oila muhim ahamiyatga ega shunda dadam bilan ko'p maslahatlashaman dadam ham aytishgan manimcha shu o'n yilgacha san bemalol o'rgan dunyo kez lekin keyinchalik biz manimcha sanga to'g'ri bo'lardi shu o'zbekistonga qaytib kelsang chunki baribir o'sha yerda tug'ilganmiz baribir o'zbekistonda imkoniyatlar ko'p bo'ladi mana shu yerda judayam bir ijtimoiy tushuncha borda man o'zim ham mana hozir pandemiya tugashidan oldin qaytib keldim shu yerda o'zimizni faoliyatimizni davom ettiryapmiz qaytib kelishda ikki xil uch xil kimlargadir undan ko'proq variantlar bor edi masalan tug'ilgan joyim kindik qonim mm to'kilgan -hmm. joy vatanim o'sha tuprog'i havosi yeri baribir tortib turadi o'sha yevropani muhiti odamlari dunyoqarashi baribir man ularni ijtimoiy tomondan ularga ke kirishib ketolmayman baribir o'sha diniy tomondan ham musulmonchilik tomondan ham va degan bir ijtimoiy tushuncha bo'ladi manda masalan shunaqa narsa bor masalan chexiyada pragada o'qiganman hozir ham mana yaqinda borib keldim odamlarni kuzatsangiz rangi gaplashishlari urf odatlari baribir boshqachada bu o'sha o'zingizni tug'ilib o'sgan joyingiz muhitiz do'stlaringiz qavm qarindoshlaringiz o'ziga yarasha hamma joy ham o'ziga yarasha past balandi bor lekin mana shu o'sha urf odat nuqtai nazaridan deymizmi bir ijtimoiy tomondan deymizmi tortib turadida baribir ikkinchi masala tadbirkorlik nuqtai nazaridan qanaqadir bir imkoniyatlarda farq bo'lishi mumkin muhit ota onalarni yolg'izligi boshqa shu o'sha so'ramoqchi bo'lganim mana hozir biz ko'pchilik youtubedan yoki boshqa ijtimoiy tarmoqdan kuzatib turganlarda shunaqa bir kechinmalar bo'lishi mumkin chet elda o'qigan ishlayotgan oilasi bilan yashayotgan va ular o'sha studentlik davrida borib ketib ularda ham bu bir savol o'zida <us> bo'lishi mumkinda qaytib boraymi bormaymi boraymi bormaymi mm. o'shanga mana keldingiz ko'rdingiz ishladingiz hozir toshkentga kelganingizga nechi yil bo'ldi uh, to'rt yildan oshdi to'rt yildan oshiq yashayapsiz nima deysiz balki afsus afsusdamisiz kelganingizda balki imkoniyat bo'lishi bilan birinchi bilet olib uchib ketmoqchimisiz <laughs> qanaqa mana to'rt yil yashadingiz qanaqa his qilyapsiz endi gapiradigan bo'lsam endi baribir angliyada yetti yil yashaganingizdan keyin xohlaysizmi yo'qmi o'rganib qolasizda yani shu londonda yurganimda o'zbek akalari aytardi qancha ko'p londonda yashasang boo botib ketasan londonga unga o'n yil yashagandan keyin butunlay botib qolib ketasan londonda degan gap yurardi shu deganimki qaytib kelganim qaytib kelishni o'zi oson bo'lmaydi baribir odam o'rganadi xohlaysizmi yo'qmi endi vatan kuchliroq vatan haligi almashilmaydi shuning uchun ham birinchi o'rinda manimcha endi haligi oldingi savolingizga qaytib kelishni sabablaridan bittasi endi bu nima ko'pirtirima juda ko'p o'ylab qolardimda shu yetti yil е besh yildan oshgandan keyin odam o'zbekistonga kelganda o'zini bir nima qilib qolgandek his qilishni boshlaydi m begonaroqdek shunaqa hissiyotlar bo'lgandan keyin qaror qabul qilish qiyin juda ham bo'ldi man ketdim o'zbekistonga nim biz ham kelganmiz oilaviy o'sha birinchi farzand uh, ko'rish arafasi deydik dey, shu paytga to'g'ri kelgan aytganman ha borib ko'raylik o'zimizni yurt ota <laughs> ona bir ikki yil yashab ko'raylik bir ikki yil yashab ko'raylik qanaqa bo'ladi keldik uh, uh, ish beruvchilarga ham shunda aytganman hamma ish beruvchilar hayron qolgan borib aytganman shu bir yil yashab ko'rmoqchiman deganda ko'pchilik hayron bo'lgan edi ishga olishga ham xohlashmagan ha <laughs> uzoq muddatli uzoq muddatli emas bir yil bo'lsa qaytib ketsang nima keragim bor lekin hozirgi firma ham aytgan mayli degan пожалуйста давай ko'rgin biz ham sani o'rganamiz chunki ular bilan londonda turib ishlardim endi shu toshkent london orqali tanirdim Aa, bir yil ishlab ko'raman deb boshladim o'sha o'n oltinchi yil sentyabrda boshlaganman boshlaganimda shu issiq mana shunaqa endi sentyabrda ham issiq eslayman ofisga keldim endi man londonda nimada o'rganib qolganman kelish bilan ish bir yigirma to'rt soat ishlash kerak tinimsiz london city shunaqa qaynaydigan joy bu yerda unaqa emas edi biz bemalonroq <laughs> ko'k choy ichib ko'k choy ichib o'nga shoshmasdan kelib vohirroq ketib bir ikki soat obed qilib obed o'z joyida bo'lib stol usti nima qilish emas yo keyin birdaniga shu sentyabr oktyabrda o'zgarishlardan keyin bu yerda ham bir nima ko'tarilishni boshladi bir uyg'onishni boshladik uyg'onish abedga уже nima deydi hamma vaqt nimasi masalasida ish ko'paydi ish qiziqarli bo'lib boshladi и manga eng nimasi shu haligi uh, nima deydi skin in the game deydi inglizlar o'zim uh, bir tarixni bilgan o'zim bir tushungan nimalar bilan ishlashni boshladim proyektlar bilan misol farg'onadanman farg'onadagi bir zavodlarni tarixini bilaman shunga aloqador yoki umuman o'zbekiston bo'yicha ham endi iqtisodiyot haqida yaxshi nimaga ega bo'lganligim uchun manga juda yam bir qiziq bo'lib boshladi baliq o'zini suvini topdi demoqchiman da, da baliq o'zini suvini topib bir haligi man investor tarafida bo'lsam ham lekin o'zbek nima o'zbekiston uchun bo'laturganligi uchun judayam bir ikki barobar qiziqib qiziqarli bo'ldida ishlash shu o'zbekiston uchun ishlayapman ertaga shu o'zbekistonda mana shunaqa bo'larekanda o'zbekistonga ham kelibdida mana shunaqa bir nimalar e proyektlar deb o'zi farg'ona bo'lganligim uchun indarama xalqaro e kompaniyasi bizni klientimiz shular bilan e bir superfosfat zavodini qo'qondagini sotib olish bo'yicha ishlaganman o'zim farg'onalik bo'lganligim uchun va shu superfosfat zavodi haqida bir bilganim va umuman o'zbekiston uchun bu o'g'it ishlab chiqarish naqadar kerakligi Ө, şű, Ço, today, shu tushunib yetganim uchun judayam manga qiziq bo'lgan shu proyektni birinchi bor shu o'n oltinchi yildan boshlaganmiz siz bu loyihada xalqaro yurist sifatida investor tomonidanuni manfaatlarini uni huquqini himoya qilgansiz uni huquqini himoya qilgan ravishda shuningdek o'zbekiston tarafiga ham bir chet el investori nuqtai nazaridan bir tushuntirib berish chet el investitsiya chet el anaqa investori bilan bir bitim qilay turganda qanaqa bir nimalar shartlar bo'ladi ikkita tomon manfaatlarini birlashtirish umumlashtirish umumlashtirish eng asosiy maqsad mana shu bitimga bir nima hissam qo'shish shu bitimni nima qilish uchun tomonlar kelishish uchun chunki o'zbekiston tarafi ham bunaqa shu bo'lgan o'zbekiston tarafi bunaqa investor bilan ishlamaganligi uchun ko'p narsani tushunmaydi mana to'g'ri nima qilish kerak chunki bunaqa bitimlar bo'lmagan oldin hozir endi investor kelib shunaqa zavod sotib olmoqchiman endi zavod sotib yuborish investorga nol qiymatda deyilgan nol qiymatda de sotilmadiyu uh, investor olgandan keyin o'ziga majburiyat oladi ishlab chiqaradi o'zbekiston uchun baribir bu manfaatli uzoq nimada uh, va o'zini shartlari bilan keladi buni ham o'zbekiston hukumati tushunishi uchun va investor ham o'zbekiston qonunchiligini tushunishi uchun bir yuristni nimasi muhim deb o'ylayman juda yam judayam o'rni katta man ham shuni oldingi suhbatimizda ham e, e'tibor berdim endi uh, albatta investor bir so'm agar investitsiya qilmoqchi bo'lsa ham mingta joydan surishtiradi mingctha joydan ko'radi buyerda o'sha sizni roliz uh, yurist xalqaro yurist sifatida ishonchli e yurist sifatida ishonchli e bir manba sifatida hukumat uh, uchun qaysidir bir darajadagi investitsiyani olib kirishda arzimagan bo'lsa ham yurist nuqtai nazaridan qilgan mehnatingiz lekin keyin kelajak avlod uchun yillar bir manfaat keltiradigan loyihalardan biri hisoblanadida bu juda yam tahsinga sazovor narsa deb hisoblayman a shunga yana boshqa tomoni o'sha aytganimdek farg'ona viloyatida o'zim nima deydi qiziqib turaman bog'dorchilik misol o'zimizni qarindoshlardan qanaqa o'g'it ishlab chiqarish o'zbekistonda ancha orqada qolgan edida endi bu investor yuqori texnologiyalar olib kelib buni ko'tarib o'zbekistonda yillar davomida e'tibor berilmaganda o'g'itchilik nima nima deydi hosildorlik darajasi past bu o'g'i chunki bitta sabablardan biri yetarli darajada yoki sifatli o'g'it ishlab chiqarmaslik investor tayyor husun aka mana hozir oxirgi mehnat shart ishlash jarayonizda o'ndan ortiq katta katta loyihalarda qatnashyapsiz va angliyada ham o'sha yashagan paytingizda har xil loyihalar qilinganda endi qaytib kelganingizdan keyin qilayotgan ishlaringizni mana shu qoraqosh ko'zlarimizga foydasi tegayotganini ko'rib hukumatga foydasi tegayotgani va ayniqsa o'sha farg'ona uchun farg'ona xalqi uchun bir oddiy odamlar uchun qaysidir ma'noda foydasi tegayotganini his qilishdan ko'ra bilmadim bu bunaqa hisdan ko'ra bir mazza bo'lmasa kerak deb o'ylaymanda o'shanda mana angliyadagi loyihalaringiz xuddi shu loyihalarni endi o'zbekistonda qilyapsiz farqi angliyada angliya uchun yoki xalqaro davlatlar uchun foydasi bu yoqda o'zimizni oddiy bir xalqimiz uchun foydasi qanaqa shunaqa paytlarda bir loyihalarni shartnoma qilgan paytlaringizda katta katta loyihalarga bir boshlanishiga hissa qo'shgan paytingizda qanaqa his qilasiz endi bu uh, his uh, shuning uchun ham bir uh, nima deydi o'sha bir yil sinovga keldim uh, deganimda shu joyda manga eng bir nimalardanda professional nimadan nuqtai nazardan sabab uh, juda yam manga katta bir uh, no, satisfaction qoniqish ha qoniqish bu man o'zimni yurtimga o'zimni bir nimamga foydam teg hissa qo'shsh hissa qo'shish buni amalda ko'rasiz keyin um, amalda ishlayapti u um, amalda shunaqa bo'lyapti odamlarni hayotiga oddiy odamlar hayotiga mana shunaqa o'zgarishlar olib kelyapti Uh, bu o'sha chetda yurish bir bir katta bir nima deydi moddiy manfaat yoki boshqa narsalardan man uchun endi u nima deydi ustun birinchi o'rinda kelishini sababida chunki chetda yurish bilasiz rivojlangan davlat angliya u yerda hamma yoq yo'lga qo'yilgan hech qanaqa bir qiyinchilik yo'q hamma yoq toza ozoda lekin uh, man angliyada tug'ilib o'smaganman shuning uchun ham haligi proyektlar qiziq ha mazza qilib ko'p narsa o'rganib ishlaysiz lekin buni orqasida bir qo'shimcha nima yo'q hissiyot yo'q bu o'zbekistonda ishlaysizda orqasida bilasiz ye bu anaqaku bu mana shunamana shunaqalarga olib keladiyu e, bunaqa nimalar yillar davomida ko'p bo'ldi hozirgacha hozirgi kunlarda o'zbekiston bank sohasini transformatsiya qilish bilan ishlayapman shu sohada o'zbekistondagi banklarni hozir davlat xususiylashtirishga tayyorlayapti xususiylashtirishdan oldin transformatsiya jarayoni bo'lishi kerak bu banklarni o'zgartirish yangicha yondashish yangicha ishlash mexanizmlarini dunyo standarti bo'yicha ishlashini shunga man o'zimni hissamni qo'shishyapman deb o'ylayman o'sha investor tarafidan jahon banki ishtirokida hozir ipoteka bank bilan birinchi nima bo'ldi ipoteka bank mana каk birinchi bank sifatida shu jarayondan o'tyapti juda ham qiziq man uchun ko'rish bizni banklar va nihoyat haligi nima deydi o'zgarib bir jahon standarti bo'yicha ishlash shu yo'nalishda ketilyapti manga juda ham qiziq va nihoyat shu borganda betartibsizlik yoki banklarda bir haligi nima deydi bir bosh og'riq yo bir tushunarsiz institut emas balki haqiqatdan o'zbekiston iqtisodiyotiga nima qiladigan odamlarga yordam beradigan hissa hissa qo'shadigan bir biri bilan konkurent qiladigan shunga manga judayam qiziq haligi nima deydi eng sizni rolingiz bu yerda o'sha transformatsiyani xalqaro tajribaga asoslangan holda qonunchilik nuqtai nazaridan to'g'ri tashkillashtirib berish xuddi shunday xalqaro standartlar jahon banki o'zini xalqaro standartini biladi biz o'zbek yurist sifatida bunga tushuntirib moslashtirib berishimiz kerak o'zbekiston qonunchiligida demak qanaqa o'zgarishlar qilish kerak shu standartlar joriy qilish uchun Uh, yoki qaysi nimadan to'g'ri kelmaydi o'zbekiston qonunchiligida o'zimizni talablar bor baribir uh, shunga bir nima qilib berishda shu bitimni bizni asosiy maqsad bitimni amalga oshirish yaxshi husun şey. aka mana uh, o'z faoliyatingizni o'sha uh, yuridik sohadan boshladingiz xalqaro darajada tanilgan yuristlardansiz lekin mana oxirgi paytda sizni uh, mehnat faoliyatingizni kuzatyapmiz bir yaxshi startup loyihalar bilan uh, boshlaganingizdan xabarimiz bor uh, shu haqida gapirib bersangiz balki uh, nima turtki bo'ldi bu narsaga va bu degani kelajakda ko'proq shu it sohasini qanaqadir bir parallel tanlayapsizmi shu loyihangiz haqida qisqacha gapirib bersangiz uh, rahmat rahmatshu hozir bir bir yilga yaqinlashdi shu aytganingizdek bir startap loyihasiga qiziqishni boshladim bu shu mobilniy bir ilovaga asoslangan mobigruz gruz bir nimasi startap loyihasi buni qisqacha aytganda o'zbekistondagi yuk moshinalari yuk tashishni bir osonlashtirish yuk tashuvchi haydovchilar va yuk beruvchilar o'rtasida bir bir birini bir birlariga bog'lash shu ilova orqali shuni uh, yengillashtirish hozirgi hozirgi etapda ko'proq o'sha mahalliy miqyosda o'zbekistonni e? o'zida o'zbekiston ichida aynan uh, bir shu nimaga erishish uh, bu bozorni o'rgandik o'zbekistonda uh, bu bozor bir markazlashtirilmagan uh, tarqoq uh, telegram kanal orqali yoki bozor qo'yliq bozor yo bir nima orqali amalga oshiriladi shunga bir qanaqadir yechim topish ustida bir ishlayapmiz jamoa uh, bilan birgalikda endi manga bu uh, yurist sifatida judayam bir boshqa soha uh, ma man aytaman man shuni o'zi nima qilmoqchi edim uh, ko'p yoshlarimiz umuman uh, ko'pchilik o'ylaydiki uh, startap loyihalar faqat o'sha mutaxassislar programmist odam startap loyiha qiladi dasturchi da odam qilishi kerak degan bir tushuncha borda mana hozir уже uh, sizdan misol qilib ko'ryapmiz o'sha uh, boshqa sohani vakili bo'lsangiz ham lekin kelajagi bor narsaga kelajagi manfaati bor narsaga sekin boshlayapsiz mana startup loyiha qilib it uh, komanda shakllantirib shu uh, nima deydi uh, nima turtki bo'ldi ko'proq sizga bu sohani tanlashga bu sohani uh, startup loyiha qilishga ko'proq manga uh, nima turtki bo'lgani shu um, bir uh, startap bir nimasida tadbirda qatnashib qoldim u yerga borganimda bir muhit manga yoqdi to'g'risini aytaman u yerda ko'p it shu dasturchilar bilan ko'rishganda tushunib yetdimki bu judayam bir energichniy bir haligi energiyaga to'la bir muhitga tushgandek o'zimni his qildim hamma bir idea bilan buni bu haligi nima deydi dasturlarni eshitdim ko'rdim bu juda yam hali yuqumli endi nima qildim o'zimni ham kelganidan yaxshi ma'noda yaxshi ma'noda yuqumli kelganimdan keyin bir uxlolmay bir bir boshqacha his qildim haqiqiy startuplarni hissi bo'ldida haqiqiy star shunga o'zbekistonda shunaqa bir jamiyat bir shakllanib turganidan bir xursand bo'ldim man ham shu o'yladim o'zim o'zimni soham o'zimi mutaxassis bo'lsam ham lekin shu именно energiyasi o'ziga jalb qildi juda yam judayam o'rinli zo'r <Sessizlik> zo'r <Sessizlik> rahmat <Sessizlik> uh, mana shu loyiha haqida hozir demak loyiha ishga tushdi qanaqa etapda sizlar <Sessizlik> hozir ishga tushdi bir yil bir yil hali bo'lgani yo'q hozir tesтtoviy rejimda ishlayapmiz hozir android sistemasida google play orqali Ee, bu ilova ishlayapti shu bir yil hali bir yil bo'lgani yo'q lekin тестовый rejimda hozircha ishlayapti husun aka mana o'ziz investorlarni jalb qilish bo'yicha katta mutaxassissizda umuman startup loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha investitsion muhitni shakllantirish bo'yicha o'sha vc deymiz venture kapitalistlarni jalb qilish bo'yicha nima de deb o'ylaysiz qanchalik imkoniyatlarimiz bor bizni o'zbekistonda endi o'zbekistonda manimcha hali venchur kapital bir nimasi shakllanmagan uh, mexanizm mexanizmi manimcha bunaqa investorlar o'zbekistonda ko'p bo'lmasa kerak o'zbekistonda uh, emas aynan xalqaro maydonda okay. mana shu startap loyihalarga investorlarni jalb qilish bo'yicha uh, bir shu bo'yicha bir uh, o'rganib chiqdinglarmi qadamlar bormi sizlarda uh, qadam bor hozir shu bo'yicha bir ishlayapmiz maqsadimiz o'zbekiston bilan chegaralanmasdan bir xalqaro investorlarga bir murojaat qilish olgan maslahatimiz birinchi o'rinda bir xalqaro logistika bilan qiziqib ko'rmaysizlarmi o'sha katta masshtabda mas qiladigan shunda то есть faqat o'zbekiston miqyosida emas investitsiyani bir bu model chet el nimasida ham ishlashi mumkin shu nuqtai nazardan bir nima bor qiziqish va shunga harakat nima deydi qadamlar tashlanyapti ilk qadamlar endi albatta bu soha bir dengiz ham emas bir okean desak bo'ladi hal qilinadigan ishlarimiz juda yam ko'p startap ma'nosida husun aka suhbatimiz so'ngida mana hozir vaqtimiz yaqinlashib qoldi bugungi podkastimizda bir mehmon sifatida va bizni ko'rayotgan muxlislarimizga ayniqsa yoshlarimizga biz ko'proq urg'u qaratamiz bir dildan yurakdan bir tilaklaringiz takliflaringiz umuman bir nima deydi bir fikrlaringiz bo'lsa biz xursand bo'lardik rahmat manimcha endi o'zim ham nima deydi o'zim ham shu student bo'lganman maktabda o'qiganman student bo'lganman o'zbekistonda o'ylayman juda yam bir foydali shu shu yo'lni bosib o'tgan oz yoki ko'p tajribali odamlar bilan bir ko'rishib bir fikr almashish o'zim shu universitetda o'qiganimda universitetda diplomtiyani bitirib oksfordga kirgan nimalar bilan gaplashardim shunga hozirgi yoshlarga nima birinchi o'rinda aytadiganim qiziqinglar bu zamonaviy texnologiyalar bilan birinchi qiziqish kerak и dunyoda qanaqa nima bo'lyapti loqaydlikdan to'xtatish demoqchisiz loqayd bo'lmaslik да loqat birinchi o'rinda loqayd bo'lmaslik kerak izlanish ha doim bir izlanish yoshlar o'zini bir nimasini topib olishi kerak haqiqatdan qiziqishini va shu sohada bir juda judayam chuqur anaqa qilish kerak yuzaki yondash yondashmaslik kerak va o'qishdan tashqari doim nima band bo'lish kerak baribir <laughs> yoshlar <laughs> haligi vaqtni unumli sarflash kerak haligi savolingiz bo'ldi afsuslanadigan narsalar <laughs> misol man o'ylardim endi angliyada borib yashagandan keyin qanchalik bu studentlar judayam bir vaqtini foydali o'tkazishinida shunga misol darsdan keyin sport sportdan keyin bir nima to'garak doim yoki juda yam ko'p ularda studentlarni o'rtasida bir haligi nima deydi ijtimoiy bir nima bor endi yani bizda ham bor o'zbekistonda yig'ilib bolalar nima qiladiyu lekin ijtimoiy bir nima faollik juda ko'p deb o'ylayman chunki yoshlarga e, doim ijtimoiy faol bo'lishlarini izlanishlarini o'zini sohalarida juda yam ko'p haligi izlanish olib borishlarini tilayman Uh, ishonch bo'lishi kerak qo'rqmasdan yuqori maqsadlar qo'yish kerak rahmat rahmat husun aka uh, albatta mana shu uh, ishonch uh, juda ham muhim narsa odam oldiga qo'ygan maqsadini birinchi o'rinda o'zi ishonsa keyin qolganlarga ishontira oladida albatta jamoani ishontira oladi o'sha bir o'sha kerak bo'lsa o'zi tug'ilib o'sgan a shaharini kerak bo'lsa uh, respublika darajasida va butun dunyoda o'zini bir uh, qarashlarini o'zini bir g'oyalari bilan ishontira olishi mumkin va siz aytyotganday vaqtdan to'g'ri foydalanish hozirgi kunda ayniqsa mana ijtimoiy tarmoqlar bir gurkiragan paytda juda uh, yam juda ham muhim deb o'ylaymiz nima o'rganadi nima ko'radi uh, qanaqa insonlarni kuzatadi shu uh, narsalar ham mm, yoshlarimiz uchun juda ham bir uh, kerakli narsalar deb o'ylaymiz Uh, bugungi dildan suhbatingiz uchun sizga katta rahmat vaqtingizni ayamasdan kelib mana shu uh, nimalarda qatnashganingiz uchun katta rahmat va muxlislarimizdan bir qanaqadir bir savollar yoki bir kommentlar bo'lsa o'zingizni uh, nimalaringiz bilan aktiv qatnashishingizni so'raymiz hmm. uh, va bizni tomosha qilgan ha, har bir har bitta uh, tomoshabinga qimmatli vaqtingizni ayamasdan sarflagan umringizga rozi bo'ling va sizdan biz bitta narsani o'tinib so'raymiz har bittamiz mana shu uh, bir o'zbekiston fuqarosi sifatida har bir olgan nafasimizda har bir chiqargan nafasimizda mana shu yurtni mana shu davlatimizni xalqimizni farovonligi uchun bir zarracha bo'lsa ham hissamizni qo'shishimiz zarracha bo'lsa ham o'zimizni sohamizda hissamizni qo'shishimiz bu kelajagimizni qurishimizda kelajak buyuk bir kelajagimizni haqiqiy ma'noda qurishimizda asosiy bir poydavor bo'ladi degan umiddamiz va uh, har bir yoshlarimizdan shu bo'yicha o'sha zehniyatda bir o'zlarini uh, bir shakllantirishlarini tilakdoshmiz rahmat sog' bo'ling salomat bo'linglar rahmat, rahmat.